kolan tarkibidagi boshqa ingredientlar halol. Aldaysan Sardor, nimaga birovni oldi? Olganim yo'qmi? Do'stlar, kola, turklar kolasi Germaniyada. Lekin bitta qiziq joyi halol deb qo'yibdi-da. Halolligini qayerdan aniqlasak bo'ladiki, kolani bir ichimlik suvi. Nimasiga qarab halolligini bilsa bo'ladi. Faqat sertifikatgami yoki kolan tarkibidagi boshqa ingredientlar halol qaromga bo'linadimi? Shu to'g'risida agar kim bilsa, yozib o'tinglar. Ehtiyot bo'lish kerak. Bar ichimlik ichganda ham, oziqa yeganda ham halollikka e'tibor berish kerak. Kolani o'zi aslida halol deb bilmayman, sababi jismimizga zarar yetkazadigan barcha mahsulotlar u harom hisoblanadi. Ammo nimaiki ximikat qo'shilib ishlab chiqarilgan bo'lsa, haromligi, lekin bitta halol yozib qo'ydi degan. Gap halollikda gapi ko'p, ammo aniq halol bo'lsa agar. Kolan halollikda